Kötüğünü yırtıp taşıyamam. Bozor mozorun da olsun üstün kullanamam. Kolup nasıl? Özüm ham Surxondaryolikman. Xullas, ikki og'iz gapim bor Otabek Sattoriyni dushmanlariga. Bozor kumi, hokimi, u boshqasiga ham, hammasiga, barchasiga. Nahotki shunchalik darajada bitta bloger o'sirib yuborsizlar. Bitta telefonda orqasidan bechora bolani qafasga qamab qo'yibsizlar. Mana shu videoni obязательно layk bosib tarqatib tashlanglar. Men dushmanlariga gapim bor. Qo'lingdan keladimi meni yozish? Mana, xolif nasl. Bizni haqorat qildi degin. Qo'llaringdan kelmaydi. Ko'tingni yirtib tashlayman. Bozor mozoringda ostin ustun qilib olaman. Mana shu hozir Sattoriyga qarshi guvohlik beradigan, mana shunga qarshi shuni qamalsin deyishga harakat qiladigan churbanlarga meni gapim. O'lish kunlaringga. Tufosanlarga, sufsanlarga. Butun dunyoga borga, Surxondaryoni sharmanda qildilaring.